Assalomu alaykum aziz birodarlar. Volkswagen ID ko'rdim, mana kechki holatida ko'rinishi. Oddiy yon-yon holati. Faralari. Hammasi yonadi. Brendi. Orqa tarafimizga chiqamiz. Orqa tarafdagilari yonadi. Tormoz bosgan holatda, tormozsiz holatda. Bilishmaydi yaqin endi. Mana endi. Bilizni faralari yonda. Bilizni farasi yonda. Dalnisini yoqing. Dalniyni yoqing. Dalnisi yonda. Dalniyni holat. Faralari. Hammasi chiroyli yonar ekan. Orqasini yana bu qator ko'rsatamiz. Qizil holatda yonar ekan, brendi o'zi ham xolos. Yaqinchi. Yo'q. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Volkswagen ID ko'rdim, mana kechki holatida ko'rinishi. Oddiy yon-yon holati. Faralari. Hammasi yonadi. Brendi. Orqa tarafimizga chiqamiz. Orqa tarafdagilari yonadi. Tormoz bosgan holatda, tormozsiz holatda. Bilishmaydi yaqin endi. Mana endi. Bilizni faralari yonda. Bilizni farasi yonda. Dalnisini yoqing. Dalniyni yoqing. Dalnisi yonda. Dalniyni holat. Faralari. Hammasi chiroyli yonar ekan. Orqasini yana bu qator ko'rsatamiz. Qizil holatda yonar ekan, brendi o'zi ham xolos. Yaqinchi. Yo'q.